20 marotaba o'tkazilayotgan Ipak va ziravorlar festivali o'z an'anaviy ko'rinishi bilan ma'lum va mashhur bo'lib ulgurdi va bugun Buxoroga mazkur festivalni ko'rish istagida kelgan sayyohlar ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Buxoroga festival bo'layotgan paytda kelganimdan juda xursandman. Barchasi juda ajoyib, odamlar xursand. Festivalda eng ko'p menga matolar va milliy musiqalar yoqdi. Ularga qarab zavq olyapman. Bu yerdagi odamlar ham juda ajoyib, barcha xursand. Oldin ham bu festival haqida eshitgandim va ishtirok etishni juda xohlagandim. Orzuim amalga oshdi. Har yilgidan farqli ravishda bu yil festival iyun oyida tashkil qilindi. Bundan maqsad albatta yozgi mavsumda ham sayyohlarni qadim kentga jalb etishdan iborat. Bu yilgi festival dasturidan ham bir-biridan qiziqarli loyihalar o'rin olgan. Festivalda qatnashayotgan Qorolbozor tumani folklor jamoalari chiqishlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, turli millat vakillaridan iborat jamoaning ijod namunalari barchaning diqqatini tortdi. Qorolbozor tuman 45-chi son buyuk ipak yo'li madaniyat markazi huzurida tashkil etilgan Sahro sabolar folklor etnografik xalq jamoasi bugungi ipak va ziravorlar festivalida ipak va ziravorlar haqidagi o'zimiz dasturimiz bilan faol ishtirok etmoqdamiz. Bundan tashqari dasturimizdan kigiz bosish, qimiz tayyorlash, qolaversa baxshilik san'atiga oid dasturlar o'rin olgan. Festivalda albatta har yili qatnashamiz. Bir necha bor shu festivalga qatnashib, viloyat hokimining tashakkurnomasi bilan taqdirlanganmiz. Nasib etsa bu yilgi festivalda ham faol ishtirok etib, o'zimiz dasturlarimiz bilan xalqni olqishiga sazovor bo'lmoqchimiz. Festivaldan o'rin olgan tadbirlardan yana biri bu rassomlar ko'rgazmasidir. Buxoroning go'zalligini mo'yqalam sehri bilan ranglar jilosida aks ettirishni maqsad qilgan ijodkorlar bilan suhbatda bo'ldik. O'tgan yillari bizning o'sha Buxoroga ixtisoslashgan san'at maktab internati Mozidan sado asari bilan zargarlik va zardo'zlik festivalida ishtirok etgan edik. Ijodiy ishlarimiz bilan o'zimiz ustoz murabbiylarimiz, o'quvchilarimiz, yoshlar. Mana bu yil bir yaxshi loyiha bilan chiqdik. Biz ana qadimda o'sha Buxoro atrofini o'rab turgan 11 ta darvozani tasvirlab, mana shu tasvirlar orqali yurtimiz mehmonlariga, qolaversa yoshlarga bir ko'rsatmoqchimiz. Xudo xolasa mana festival doirasida mana bugun birinchi kun boshlandi. Mana shu birinchi kunda hozir jarayonlar davom etyapti. Mana ko'rgan bo'lsangizlar, ustozlarimiz, shogirdlarimiz ish jarayonini boshlab yuborishdi. Bugun hozir biz bularni o'sha palatnoga tushirib olyapmiz. Aks ettirib, xudo xolasa rangda aks ettiramiz. 3 kun davomida ishlab xalqqa namoyish etamiz. Toqi zargaron, toqi telpak furushon, toqi sarafon. Qadim kentning bu manzillari arxitekturaviy yechimlari bilan yoz faslida ham mehmon va mezbonlar uchun ajoyib manzillardan biridir. Cholg'ular ohangi esa madaniyatimiz gultojlarini tarannum etadi. Har bir toq ostida shahar va tumanlar folklor jamoalari qadimiy urf-odat an'analaridan iborat qo'shiqlarni mehmonlarga havola etishmoqda. İpek ve Ziravorlar Festivali'ne Peşköy Tuman Afşona Folklor Jamoası bize katlaşamız. Her yıl şunaka festivallerine katlaşıp gelomuz özümüzü Peşköy'ne eski urf odatları, koçuklar, laparlar bile katlaşamız. Hay hay tuhta yiğitler, töy töyler bu işin için ne kılış gerek? Oğuşlanmış gerek. Oğuşbazı çakırgan mısınlar? Haman! Kapkını oraya işin kılasın. Kırıkını oraya bak kılasın. Şunça yağı, şunça göz. Özgürce olsun palo. Külünden bir günün olsa ham yedin palo. Külünden bir günün olsa ham yedin palo. Adarkas yopan evara, evara, çevara. Udo, amzoya, mehmo, mizmo. Araba hamlaga.
Jannatmakon diyorimizning tog' yonbag'irlarida o'sadigan dorivor giyohlar, ziravorlarning foydali jihati xalq tabobatida alohida ta'kidlanadi. Festivalning nomiga monand tashkil qilingan ziravorlar rastasida savdo-sotiq ishlari mahorat bilan amalga oshirilmoqda. Ziravor sotuvchining ijodiy fantaziyasi uning xaridorlarini jalb etish orqali namoyon bo'ldi. Mana bugun ertalab tongdan biz ipak va ziravorlarga keldik. Mana bu yerlarda turli xil adreslar ziravorlardan oldik, adreslarni tomosha qilibmiz. Turli xil ana konsertlar, festivallar bo'libdi. Juda ham xursand. Biz ham mana opa singil erta tongdan keldik. Har yil biz ana shu ziravorlarga kelamiz. Juda ham shu festivalga kelamiz har yil. Shunday. Zir ajoyib. Adrasu atlaslar, zargarlik, zardo'zlik buyumlari umuman olganda festivalda tashkil qilingan har bir loyiha hamyurtlarimizga quvonch ulashmoqda. Festivalimiz juda ham yuqori kayfiyatda biz, chunki bu yerda turli tuman ipak va ziravorlar aynan festivalning nomiga mos va xos bo'lgan materiallar, liboslarni, kiyimlarni, har xil dorivor, giyoh va o'simliklarni ko'rishimiz mumkin va bu yerda nafaqat o'zimizning O'zbekistonda istiqomat qiladigan hunarmand va ziravor yetishtiradigan har tur sohadagi odamlarni hamda butun dunyo bo'ylab tashrif buyurgan turistlarni, ya'ni sayohatchilarni ko'rib baxtimiz yanada oshdi va Buxoroy sharifimiz yanada ko'rkam bo'lib borayotganidan, yanada mashhur bo'lib borayotganidan yana bir bor g'ururga to'ldik. Ipak va ziravorlar festivali tadbirlari esa davom etmoqda.